Nohutlar mana 21 ming, shakar 19 ming. Oqqan qancha? 20 ming. 20 ming so'm. Assalomu alaykum yana bir bor kanalimiz a'zolari, so'rashmay qoldik. Meva-cheva, sabzavotlar, shirinliklar hammasini tanishtirib o'tamiz hozir. Musofirdagilar qiziqadi albatta. Sabzi 10 mingga 5 kilo mana. Piyoz zo'ri qancha? Piyoz qancha? 5 kilo. Nechta kilo? 10 mingga 3 kilo piyozlar mana. Kartoshka qancha ma kattasi? 3,5 mingdan 10 mingga 3 kilo olaman. 10 mingga 3 kilo, 3,5 ming kilosi. Chesnok qancha chesnok? 15 ming so'm, 8 ming so'm ikki xil. Tanish bilishlarga mana Qo'g'oy dehqon bozori. Haqiqiy dehqon bozor mana. Sabzilar 10 mingga 5 kilodan qizil sarig'i mana. Piyoz 10 mingga 3 kilo bayda ya. Deyarli bir xil hamma joyda. Mashina piyozlar mana. 4 kilo ekan bunisi. Maydaroq ekan. Bo'laveradi, ro'zg'or bop. 5 ming bo'ladi. Loya qancha aka? 5 ta. Ha? 12 ming, 6 qilib qo'ydim bo'lsa. 12 ming. Mo nima aka? Qancha? 10 ming qilib beraman. Nohatchi? 22 ming. Nohat 22 ming. Garohchi, garoh. Garoh 10 ming. Mana nima? Qancha bu? Mosh qancha mosh? 15 ming bo'ladi. Mosh 15 ming. Kartoshka 4 kilo ekan mana. 3 kilo ekan eskisi, yangisi 4 kilo. Kartoshkalar. Qandalaylar 4 ming so'm. Kilasimi? Donasi. Donasi 4 ming ekan. Olmalar qancha ekan? Olma 7 ming. Olmalar 7 ming so'm kami bor. Shaftollar 7 ming kattasi, 6 ming kichkinasi. Bolgarsi qancha? Bolgarsi 5 ming so'm bolgarsi. Banan? Banan 17 ming so'm Qo'g'oy bozorida. Shaftolning eng zo'rlari mana vagonda. Qancha? 8 ming so'mdan ekan. Pomidorlar qancha ekan? 5 kilo, 4 kilo. 5 kilo, 4 kilo 10 mingga. Bodringchi, bodring. Bodring. Bodring nech pul? 2 kilo qadar yaxshi. 4 ming ekan kilosi. Baqlajon nech pul ekan? 2,5. Kilosi 2,5 ming. Karamchi? 5000, 7000. Gülkerem çi? 5000 son ekan gülkeremler. Şalgamlar 6000. Kızılça çi? Kızılça 5000 son. Azlar videolar görürsünler, like'li gümbürlet asılar. Rahmet sağ olaylar.